Osiyo Kubogi U22 yarim finali doirasida O'zbekiston yoshlar jamoasi Janubiy Koreyani mag'lub etib, finalga yo'llanma oldi. Ravshan Haydarov shogirdlari chorak finalda bo'lgani kabi bu safar ham 120 daqiqa maydonda to'p surishdi va 4 bo'limlik bahsda hisob ochilmagach, bosh hakam jamoalarni penaltilar seriyasiga taklif etdi. Lotareyada esa jamoamiz darvozaboni Otabek Boymurodov qahramonga aylandi va yakunda O'zbekistonni finalga olib chiqdi. Final 18 mart shanba kuni soat 19:00 da Bunyodkor stadionida O'zbekiston va Iroq terma jamoalari o'rtasida kechadi. Ma'lumot uchun Haydarov shogirdlari guruh bosqichida iroqliklarni mag'lub etishgan edi. Xo'sh, hamyurtlarimiz bu safar ham mana shu ishni qila olishadimi? Taxminlaringizni izohlarda yozib qoldiring.